alaykum, assalomu alaykum. Namangan uylar kanalimizning qadrli obunachilari, qadrdon tadbirkor birodarlarim. Mana bugun sizlarga Namangan shahar suv xo'jaligi 8-chi maktabdan shunday o'tganingizda qabriston yonidan kirgan ko'chada joylashgan 13 sotuvli 50 ta mol sig'imiga ega bo'lgan molxonani obzorni qilib beramiz. Demak, qadrdonlar, qiziqqanlar bemalol tomosha qilib, aylanib, kerakli ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Demak, qadrli obunachilar, sizlarga tavsiya qilinayotgan mana bu noturar obyektimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, qizil qiyoda joylashgan ushbu noturar obyektimiz umumiy 13 sotug'i bo'lib beriladi. Obyekt molxonamizni oxirgi qirrasidan devor tushadi, tashqi aloqa hojatxonasi mavjud. Boshda aytib o'tganimdek, 50 tagacha mol sig'imiga bemalol ega molxona. Bu yerda esa aloqada bitta yakka dam olish xonasi, ichida oshxonasi va sanuzeli aloqada. Qadrdonlar, agar mana shu noturar obyektga qiziqqanlar bo'lsa, zudlik bilan sotiladi. Albatta barcha narxlar kelishuv asosida. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol mana bu qo'limizdagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilib, obyektlar bilan kelishilgan narxda xarid qilishingiz mumkin. Qadrdonlar, kommunal tarmoqlarga to'xtalgan bo'lsak, svet 3 fazada tortilgan alohida quduq suvlari ham mavjud. Qadrdonlar, sizlarni doimgidek Namangan uylarida kutib qolamiz.